kitap ketibdi-yu, kuyyapdim men nima? Akalar mashinani motorida motor qismi ikkiga bo'linadi, ya'ni tepasi, pasi. Galovka deymiz, blok deymiz. Mana shu galovka bilan blokni o'rtasida bir-birini ajratib turadigan prokladka bo'ladi. Mana shu prokladka issiqda, motor qizishida kuyib qolsa, bu antifriz bilan yog'da, yog' bilan antifrizda, ya'ni shunga o'xshash muammolash qabr bir yaralashtirib olib, oqibatda mashina tutab ketadi va kuyganda chiqib, odatda bu ko'proq Damas, Matiz mashinalarida kuzatilinadi, yo'lda kapot tutab ketadi. Buni oldini olish uchun siz prokladkani originalni qo'yishingiz kerak. Qolaversa, bu prokladka faqat unaqangi holatda biz motor boshqa sabablar bilan ochilgandan keyin ham albatta ustalar buni prokladkani almashtirib boshqa qo'yishadi. Chunki bir marta olingan prokladka boshqatdan qo'yishmaydi. Biz mana shu prokladkalarda sizga Koreyski Sail Gasket brendinikini tavsiya qilamiz. Mansurona hamma do'konlardan arzon narxlarda hamma mashinalarga 3 xil turda, ikkala tomonda germetkasi bor, bir tomonda germetkasi bor hamda Lacetti va shundan baland mashinalar uchun temirlisini topishingiz mumkin arzon narxda. Mansuro, bizga sifat muhim.